Xullas, bitta ish bo'ldi. Amerikadan Toshkentga qaytish biletlari juda qimmat bo'lib ketdi. Deyarli hammasi cheris. Bundoq qarasam 2-3 barobar arzoniga Jiddaga bor ekan. Dedim, birato'la umra qilib ketaman dedim. B2 ga yetdim. Menga 2 kunga mehmonxona qilib bermasanglar bo'lmaydi dedim. Mana bu mehmonxonani qilib berishdi. Mana qaranglar. Shunda mana bundan chiqib boraman. 5 minutda haram hududiga kiraman. Soatgacha yana 10-15 minut yurishinglarga qarab vaqt oladi. Mehmonxona juda shinam. Yaqinda ta'mirdan chiqqan ekan. Eng muhimi hidi yo'q. Akkuratniy, svejiy, hamma narsasi ishlab turibdi. Hamma narsasi bor. Sanuzillari ham akkuratniy. Hamma kerakli narsalarni berishyapti. Bu mana seyflari, beshurkalarning sifatini qaraydi. Xullas kalom. Men maza qildim. Menga yoqdi. Eng muhimi avtobussiz shunday yayov borasiz, hech qanaqa kutishlarsiz, probkalasiz, bir-birini itar, asabbuzarlik, xullas kalom ortiqcha dahmazalasiz. Shunday yayov borib, yayov kelib yuribman. Agar kimga shu mehmonxona kerak bo'lsa, B2 ga murojaat qilib, komfort paketini so'rashingiz mumkin ekan.